eng arzon narxda idish tovoqlar Farg'ona viloyati Rishton tumaniga kelganmiz. Ko'rishlaring mumkin. Mana shu ko'rib turgan piyolalarning atigi 800 so'mdan boshlanar ekan. Ikkinchi sorti bu 800 so'mdan boshlanar ekan. Eng qimmati 10 ming so'mgacha bo'lar ekan. Ya'ni chinnilari. Ko'rib turganlaringdek sopol kosalarimiz bor mana. Har xilidan bor. 8 ming so'mdan 10 ming so'mgacha ketavergan. Mana bakallarimiz bor, ranglilari. Bular necha pullikda bakallarimiz? Ikkitasi 15 ming so'mdan ekan bakallarimiz. Har xilidan bor do'stlar. Kimga qaysidan kerak bo'lsa, shu yerdan olib ketishlari mumkin. Mana bunday o'shanda masalan qand kuruslarga tarelkalarimiz bor ekan. Tarelka narxi 800 so'mdan yuqorilashib ketaverar ekan. Pul soladigan mana bunday o'yinchoqlarimiz bor. 20 ming so'mdan o'sha 5 ming so'mgacha ekan. Atigi 5 ming so'mdan 20 ming so'mgacha ketavergan ekan. Har xilidan bor ekan. Kimga qaysidan kerak bo'lsa, bemalol bog'lanasizlar. Atigi mana shu qoshiqlarimiz necha pul edi? 25 ming so'mdan tilla suvi yuritilgan, mazza qilib oshiysiz. Bemalol akalar bog'lanaverasizlar Farg'ona viloyati Rishton tumanida.